Bugun o'rnimdan turib, odatim bo'yicha o'rindiqqa kelib o'ltirdim. Ondan bugun nima ish qilish to'g'risida o'ylandim. Qachlarni juyma, kir yug'izma, originalni ko'paytirma, munch tozalayma, axlat to'kima, opamga telefon qilma. Ondan kashda boshqa ishim yo'q-ku. Dastlabda qachlarni yutay deb o'ylagan, lekin bundoq o'ylab baqsam toza qamlashmoqdek. Chunki kirxona yondik ko'chada bo'lg'ashqa, avval kirni yug'ib beraversam, muhabqiroq bo'lg'dek. Ondan uyga kelib qachi yusam, originalni ratlasam, munchini tozlasam, axlatni to'ksam, opamga telefon qilsam. Kechda ko'nglim tatgan bir ishni qilmamda. Lekin men taqim munchiga tushmabdimi? Ta'birab ketibdimi? Shunga yunig'ash bir aqlim munchini tozlay tejmi? Ondan kirxonaga boray. Qaytib kelib, qachlarni yuyay, originalni ratlay, axlatni to'kay. Opamga telefon qilib bo'lgandan keyin kechda bir gap bo'lmamdi. To'xta. Kirxonaga mang'ash originalni ko'paytirsam, bir jammada ikki paxtak so'qmamda. Shuningdash munchini tozlasam, axlatni to'ksam, kirlarni silib qaytib kelib qachi yusam. Originalni ratlasam, opamga telefon qilsam. Ondan kechki sirtga chiqib kirmanmi? Lekin bunday qilsam toza qamlashmoqdek. Chunki kirxonaga boradigan yo'lda bir nusqalash uyi bor. Shunga avval nusqalab olib, ondan yunig'ash munchini tozlay. Axlatni, kirni, originalni birga ilib, axlatni to'kib, originalni nusqalab etib, kirlarni silib etib, ondan qaytib kelib qachlarni yuyib, opamga telefon qilay. Kechda 不要太伤心。你记得吗？你2、3岁的时候，妈妈还要上班，那时候你每天都不让我去，你跟我说你会很。Lekin men bir ishni unutib qopdim-a. Kirlar yuyilib bo'lgandan keyin og'ilib olmasam bo'lmag'idek. Kirlarni og'ilib olsam, opamga telefon qilishga vaqtim yetmagidek. Opamning tarbiyasini anglashga bir yarim soat yetmaydi. Bundoq bo'lganda planim so'g'ichlashqidek. Qochqucha, kir, original, axlat to'kish, opamga telefon qilish. Bu ishlarning hammani bugun tugatmasam bo'lmaydi. Ishlarim xili kashf tugagidek. Kechroq bir jan o'ynab ketay. Zodi qaysini boshqa qilsam bo'lar? Men yaxshiroq o'ylab boqay.